O bola. O uke. Bak ki. Ki ki. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nega yig'layapsan? Narsalarimni yo'qotib qo'ydim. Narsalaringni yo'qotib qo'yding? Qani, kirchi. Ki. Qani, o'tirchi. Nima narsangni yo'qotib qo'yding? Baklashka, butulkalarimni yo'qotib qo'ydim. Baklashka? Hozir. Şu yerde kayırdadır baklaşka bu arada. Ha! Bana, ol. Ama ki, benimki cüde kopyede. Ben ona geceleri uxlamasdan yıkıp çıkandım. Kızık balayken sen ki. Ne maklasın şunca baklaşkanı? Uxlamasdan yıkıp. Topşırıp bulamam ama ki. Oyum kesal bıp koyarlar. Şimdi baklaşka yığı bir gendim. Baklaşkalarını pulluke oyumge doğru boruşum kere gedim. Eh, endi kına kılavu burman. Mayli, sıkılma. Doğru neyem bir narsa kılamız. Men senge hazır sendviçlerle beremen. Korna yem açıp etkendere, hazır. Şuna kadigen, oyun kesel bu koldular mı? Ha. Mayli, oyun ki Allah şifa versin. Hazır bana şu sandviçlerini yiyin. Bana tayyar buldu.
Mana. Mana buni yeb ol. Ol, ol. Bungacha men senga kofe tayyorlab beraman. Issiqqina. Xo'p. Ol, ol, tortinmasdan yeyvergin. Nega buni yemayapsan? Yoki senga bunaqasi yoqmaydimi? Buni oyimga olib borsam maylimi deb so'ramoqchi edim. Sen buni yegin. Men onang uchun alohida tayyorlab beraman. Xo'pmi? Ol, ol, ye. Hozir. Mana. Mana buni ol. Bunga oyingga dori olasan. Xo'pmi? Amaki, siz bu berayotgan narsalaringizga rozimisiz? Ha. Albatta rozi bo'lib, chin ko'ngildan beryapman. Ol, ol. Oyim norozilik narsa buyurmaydi deydilar. Bozordan nimaki xarid qilsang ham, oyim har doim roziligini so'ragan deydilar. Shunga so'radim-da, amaka. Roziman, uka. Roziman. Onangga Alloh shifo bersin. Ma, ol. Rahmat, amaka. Alloh sizdan rozi bo'lsin. Siz yaxshi amaki ekansiz. Men ham katta bo'lsam, sizga o'xshab yaxshi amaki bo'laman. Alloh sendan ham rozi bo'lsin. Qani, ol. Ye. Ye, ye, tortinma. Alloh onangga shifo bersin. Ol, ol, ye. Yaxshimisiz? Valaykum assalom. Keldingmi, bolam? Seni ham qiynab qo'ydimmi, bolam? Yo'q. Siz tuzalib ketsangiz bo'ldi. Hozir men choy qo'yaman. Xo'p. Baraka top, bolam. Ye. Assalomu alaykum, Muhammad Rasul aka. Va alaykum assalom. Ho. Men ismim Muhammad Rasul emas. Abdur Rasul deb men senga necha marotaba aytdim, ha? Ha? Abdurasul Rasulni quli degani. Unaqa deb bo'lmaydi, amaki. Men buni necha marta aytganman sizga. Ey, menchi otam qo'ygan ismimni o'zgartirmoqchi emasman. Menga aql o'rgatma. Undan ko'ra-chi senlar ijara haqqini to'lalaring. Mana bu 3 oydan beri bir so'm pul berganlaring yo'q. Gaz, svet, suv hammasiga to'lab yotibman. Hep meni ham bola chaqam bor. Qanoy. Oyim kasal bo'lib qoldilar, shunga ishga chiqmayaptilar. Zalib ishga chiqsalar pulingizni beramiz. Menga qara, sen meni aldamagin, qoch. Ha, Fatima. Nima bo'ldi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bilmasam, Rasul aka. Yotib qoldim. Xudo xohlasa, tuzarib ketsam, ishlab qarzlarimdan qutulaman. Iltimos. Yana bizga osroq muhlat bering. Uch oy bo'ldi, bir so'm pul bermaysan. Har gal bir bahona topasan. Yana kasalmanda bir bahona qotgan bo'lmagin-a? Yo'q, nimalar deyapsiz? Men yolg'on gapirmayman. Allohdan qo'rqaman. Hey, sen-chi, Allohdan qo'rqqaningda shu paytgacha pulni to'lagan bo'larding vaqtida. Ey, o'rgildim o'sha sendan. Unaqa demang, Allohdan qo'rqing, amaki. Hov. Sen yetim bo'lsa menga aql o'rgatmagin. Bo'laman, Rasul aka. Ho, menga qaralaring.
ertaga yana chiqaman. Bir kun muhlat. Pul tayyor bo'lsin. Ey ko'rsatgan karomatingga. İşlesem maylimi? Heh, işlemek çeyken. Bakalak, uzun cındırıp koy. Oo, bu bizi kudur. Çünün mü? Eğer hazır yakışırıkça gitmesin, tazirin iyisin. Çünün mü? Menge pul güdeyem zarur edip. Bakalak, uzun yapayım. Çünmed şekilli. Nayno, uzun yapılaş koy. Oo, birovni hududiga kirish mashinaqa bo'ladi. Yaxshilikchi tuyog'ing shiqillatmasin, og'zi burning qon bo'ladi. Surbatda. Manasi. Ketdi hamma shishiga. Amaki, amaki, mashinangizni g'ildiraklarini yuvish kerak emasmi? Ko'p so'ramayman. Yo'q, rahmat. Yaqinda yuvilgan, shart emas ukam. Hoy bola. To'xta, bu yoqqa kel. Mana shu oynalar bilan faralarimni, xo'pmi, artib berarsan? Amaki, mening narsalarim faqat g'ildirak yuvishga mo'ljallangan. Oynalaringizni xunuk qilib qo'yishni xohlamayman. Mayli. Unda g'ildiraklarni artib bera qo. Xo'p. Menga qara. Isming nima seni? Hasan. Shunaqa degin. Meniki esa Ali. Hasan, dadang o'zi nima ish qiladi? Dadam vafot etgan. Oyinchi. Oying hayotmilar? Ha, faqat kasal bo'lib qoldilar. Boshqa yana kimingdir bormi? Yo'q. Meni boshqa hech kimim yo'q. Shuning uchun o'zim pul topishim kerak. Oyimga dori olishim kerak. Yeydigan narsalar olishim kerak. Bo'lmas oyim o'lib qolishlari mumkin. Thank you.
Mana amaka, g'ildiraklaringiz yangidek bo'ldi. Barakalla. Ma, ol. Amaka, buni ololmayman. Nimaga? Men har bir g'ildirakni 1000 so'mdan yuvaman. Menga 4000 bersangiz yetadi. Bu mehnatim berayotgan pulingizga arzimaydi. Bilasanmi Hasan kimning ismi? Ha, payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamning nabiralarini. Alicha. Ali kim bo'lgan? Hasanni dadasi, payg'ambarimizning kuyovlari. Barakalla. Meni ismim ham Ali. Seniki esa Hasan. Taqdirni qara. Ota bolalarning ismi ekan ismlarimiz. Shunday ekan. Hasan pulni olmasa, Ali xafa bo'ladi. Mayli, unday bo'lsa olaman. Rahmat Ali amaka. Arzimaydi. Oyinga shifo bersin. Allohim. Shunday o'g'ilni dunyoga keltirib, go'zal tarbiya bergan ayolni o'zing dardiga shifo ber. Yaxshi kelding, o'g'lim. Keling, oya, rahmat. Charchamadingmi? Rahmat. Ishlaring yaxshimi? Issiqda chivoying. Oling, choydan iching. Rahmat, bolam. Rahmat. Qani o'g'lim? Ha, ovqatingizni kiydi boshqacha yo'q-a? Bismillahirrahmanirrahim. İşlerin yaxşı mı? Ha, xudoga shukr. Rahmat. Mazali o'xshaydi ovqatingiz. Osh bo'lsin. O'zingizga qani oyi? Men yedim o'g'lim, yedim. Yedim. Osh bo'lsin, bolam. Oğlum, 35 yaşki karabam ketyapsan. Sochinga ham oq qoraladi. Qachongacha shunda yurmoqchisan? Yana uylansak bo'larmidi, bolam? Ha? Oye. Yana shu gapmi? Yana shu gap. Yana shu gap. Uylanmaguningcha shu gap bo'laveradi, bolam. Dadang ham o'g'ling bilan jiddiy gaplashgan dedilar. Kelindi kunuqo. Xo'p, oya. Albatta uylanaman. Uylanasana. Hay, bilasiz, Jamilaning o'limidan keyin ilm bilan mashg'ul bo'ldim. Yana Jamilaga o'xshagan soliha bir ayol bo'lsa, albatta uylanaman, oya. Inshaalloh. Inshaalloh, bolam. Inshaalloh. Ha, aytmoqchi. O'rtog'ing Jasur Amerikadan qaytibdi. Eshitdingmi? Yo'q, e? Ha? Qachon qaytibdi? Kecha kechqurun ketdi. Bugun birovga kirib ketdi uyga. Kelganiga ziyofat uyushtirayotgan ekan, seni ham taklif qildi. Kechqurun o'tarsan, ha? Ha, bolam. Lekin juda o'zgaribdi. Ancha o'zgargan. Unaqa emasdi ko'rtog'ing. Xalishdan qaytganimda albatta kirib o'taman. Kirib o'tgin, bolam. Ol, savomasdan ye. Shirin bo'pti oyo ovqat. Osh bo'lsin, bolam. Oye, yaxshi misiz? Yaxshi kelding. Rahmat, yaxshi. Bolam. Shuncha narsani qayerdan olding? Ishlab topdim. Aldamayapsanmi? Yo'q. Shuncha paytdan beri ishlab buncha narsa olib kelmagandingku. Mana buni choling. Keling, o'zim yordamlashaman. Oling.
Bilasiz mi, bugün men bir amaki bilan tanishib qoldim. İsimleri Ali ekan. Shu amakini mashinalarini g'ildiragini yubergandim, shular ko'proq pul berdilar. Bu narsalarni hammasini shu pulga olib keldim. Olmayi. Mana oling oyi. Shunda tuzalib ketasiz. Rahmat. Haytancha, dorizib oling. Keyinroq charman bo'laman. Mayli. Nega yig'layapsiz? Yig'lamang, hali tuzalib ketasiz. Bola. Seni menga bergan Allohga hamd bo'lsin. Ya, oyi. Sizga nima bo'ldi, oyi? Hech narsa. Yaxshimisiz? Hali tuzalib ketasiz, oyi. Yaxshi bo'lib ketasiz. Rahmat, bolam. Hammasi uchun rahmat. Jasur? Jasur? O Liza! Hazır canım! O Ali! Kaleysen! Skol keller, skol kezim! Kesirler, kesirler! Var mı sen aşkına? Esselamu aleyküm. Vay! Esselamu aleyküm diyeceğini mi? O eski adamla görüşüp salam vermeyin. Hiç bu mesela hello diyeceğim. Yaxshi misan? Bormisan? Amerikada yaxshi. Haliyam o'sha o'shasan. Yaxshi keldingmi? O'zgarmabsan. Sen esa juda ham o'zgarib ketibsan. Endi boshqa hayot, boshqa madaniyat ta'sir qilar ekan-da, o'rtoq. Qani, yur ichkariga. Bir maza qilaylik. Yo'q, yo'q. Zo'rlaridan bor, zo'rlaridan tashtiraman. Yo'q. Yur. O'zi. Yur ichkariga. Shoshma, shoshma. Yur. Benim işlerim var. Keyin kelaman. Yani sen beymolar. Ya koy sen ki. Nimalar deyapsan? Yo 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 yo. Yur sen ki. Keyin kelaman dedim. Tartlaşaylik, otamlaşaylik. Tohta men. Seni bir ro ko'ray deb keldim. Ha, borasan da o'sha ishinga. Kim borma deyapti? Yur, bir pas o'tiraylik, yura qol, yur. Yur, yura qol sen ki. Yur. Uzr o'rta. Men kira olmayman. Men haligi. Yey, menlama, yur, yur. Bunaqa joylarga kira olmayman. Nima? Tushunmadim. Qanaqa joylarga dedi? Uzr haligi erkak bilan ayol aralashib o'tirgan bunaqa ichkilik bo'layotgan joyga kira olmayman. Boshqa safar kelarman. Qo'y senchi. Sen rostdan ham eski zamonda odamlarga o'xshab qolsan. Buni nimasi yomon? Bu zamonaviy hayot, do'stim. Dünyaya bir madde kelamiz. Oynab kulib, kayfa qolish kerak. Shu zamonaviy hayotmi? Aksincha. Jaholat davridan qolgan razolat bu. Shu zamonaviy hayot bo'lsa, menga bunaqa hayot kerak yo'q. Alloh saqlasin. Ey! Jaholat, razolat. Allah saqlasin. Qo'y senchi bunaqa gaplarni. Bularning hammasi safsata. Mana senga savol. Agar Alloh rostdan bor bo'lsa, qani menga ko'rsatchi? Qayerda u? A, qanday? Shakli qanaqa? Astaghfirullah dedi. Astaghfirullah dedi. Keyingi savol. Agar shayton olovdan yaratilgan bo'lsa, nima uchun oxir oqibat u o'zi kabi o'tdan iborat bo'lgan jahannamga uloqtiriladi? Shayton va jahannam?
o'tdan yaratilganligi sababli shayton bundan zarracha azor topmaydi-ku. Bularga qanday qilib ishonishim mumkin, Ali? Jinnimisan? Nega urasan? Nima qilganing bu? Bu dars aka. Seni savolingga javob. Meni shapaloqimdan so'ng nimani his etding? Albatta og'riqni his qildim. Demak, og'riqni borligiga ishonasan, shundaymi? A? Ha, albatta. U holda menga og'riqni ko'rsatchi. Qayerda u? Shakli qanaqa? Es qushing joydami? Qaraq qilib ko'rsataman. Og'riqni ko'rsatib bo'lar ekanmi? Bunga qodir emasman. Ana. Bu birinchi savolingga javob. Biz hammamiz Allohning shaklini ko'rishga qodir bo'lmasak-da, uni borligini his qilamiz. Senga shapaloq tushirgan mana bu qo'lim nimadan yaralgan? Teridan. Yuzingchi? U nimadan yaralgan? U ham teridan. Yuzingni tarsaga tushirganimdan so'ng nimani his etding? Aytdim-ku og'riqni. Barakalla. Shayton va jahannam ham olovdan yaratilgan bo'lsa-da, Allohning xohishi bilan jahannam shayton uchun nihoyatda azobli joy bo'ladi. Bu ikkinchi savolingga javob bo'ladi. Jasur, tez tavba qil do'stim. Bo'lmasa oxirating kuyib ketadi.
Men yakala. Qani pul. Kechida aylab ketgandim. Tayyorman? Ozroq sabr qiling. Tuzalib oling. Hammasini qaytaraman. Pulumu kaçan verirsen he? Kıdım ben. Yana kaçı küçük mün ki? Hümet Rasul Eke. Ahir keçe sizge ettim ki. Oyun tüzelsene keyin beramız pul yüzünü. Hazır men doğru gel pulunu zorga top yapma. İltimas yana özgünü muhlet edin. Yana kaçı sabır kılış mün ki ne? Kaçı? İki ay otup bana üç ay geldi. Başka kitabım yeme. Rasul Eke. Ne mi Rasul Eke? İltimos bolani qiynamang. Yana ozgina. Ozgina sabr qiling. Tuzalsam albatta ishlab pullaringizni qaytaraman. Uf. Ense qachon tuzalasan deb men kutib o'tirishim kerakmi? O'lib qolsa nima qilaman? Pulimni qayerdan olaman? Rasul aka, ket qiling. Bo'ldi, ortiq kuta olmayman. Bugun ham pulni topasanlar yoki ketasanlar. Pulingizni ishlab top beraman. Sirdan charlashma sen. Chiqasanlar, bo'ldi. Muhammad Rasul aka. Bola, men senga 100 marta aytdim. Meni otim Muhammad Rasul emas, Abdurasul deb. Sen bolani qo'lingga gap kiradi bo'lsa. Iya, Ali aka. Sen kimsan? Ha? Nima qilyapsan bu uyda? Xo'sh. Allohning bir bandasiman, oddiy insonman. Yaxshi, qani chiq. Bo'lmasa hozir milisiga qo'ng'iroq qilaman. Bir uyga bostirib keldi deb. Barcha Demek siz şu uyga egasisiz, shunaqa? Ha, egasiman, nima edi? Bilishimcha bularning qarzi bor sizda. Albatta. 3 oylik ijara haqqi qarzi bor. Qancha to'lash kerak? 3 million. 3 million. Yaxshi. Yuring men bilan. Qayoqqa? Yuring, gap bor. Ha. Gaping bo'lsa shu yerda gapir. Aka, yuring, pulingizni olasiz, pulingizni beraman. Yuring. Berasanmi? Beraman. Yuring. O'g'il bola gapir. Mashinadan olib beraman. Bo'pti endi aka. Endi menga qara. Sen ham to'g'ri. Bo'ldi, bo'ldi aka. Hammasi yaxshi. Endi ukam o'z to'g'richilar. Shunday ham shuncha sabr qildim lekin. To'g'ri aytasiz, hozir bir daqiqa. Endi o'z bilasiz, bu yoqda to'lovlar bor, kommunalni. Ro'zg'or degandek. Endi aka, mana 3 million. O'zingiz aytganingiz. Bilyapmi? Ha, 3 million. Rozi bo'ling. Sizlar rozi bo'linglar. Rozi. Rahmat. Ali. Ali, Ali. O'zingmisan do'stim? Ko'zlarimga ishonmayman. Abu seni ham ko'radigan kun bor ekan-ku, ha? Qalaysan? Botir. Yaxshi yuribsan. Yaxshimisan? Salomatmisan? Uchlaring yaxshimi? Bormisan? Rahmat. Nega yo'q bo'lib ketding? Ha, endi bir muncha ilm bilan mashhur bo'lib, shuning uchun juda yaxshi. Shunaqa degin. Abu biz tomonlarga qaysi shamollar uchirdi? Ha. Hovani qo'shningniki keluvdim. Qaysi biri? Anovi kichkina eshik turibdi-yu, darvoza. Bularnikigami? Ha. Kim edi u? Xaroba uyda seni nima ishing bo'lish mumkin-a? Tovba. Mayli, qani yur, choypoy qilamiz. Bir maza qilib o'tiramiz, yur. Yursang-chi. Haliga bir peli choypoy qilguncha menga. Qo'shnilaring, qo'shningni choypoydan xabar olsang bo'lmasmidi? Hadislardan birida Payg'ambarimiz alayhissalom kimda-kim qo'shnisi och bo'lgan holda o'zi to'q bo'lib tong yottirsa, iymoni mukammal emas deyilgan. Shuncha yil shu yerda yashab, qo'shningni kimligini tanimasang, xaroba uy deb burningni jiyirsang, qanaqa odamsan o'zi?
Yaxshi qol. Ali do'stim, shoshma. Oyjon! Oye! Hasan! Oye! Ko'zingiz oching, oye! Sizga nima bo'ldi, oye? Oyjon! Ko'zingiz oching, oye! Sizga nima bo'ldi, oye? Oye! Oyejon! Oyejon, ko'zingiz oching, oye! Oyejon, kim bor? Yordam bering! Mehrning kasası to'lmayin sindi. Saxovatdan so'z ochgan tillar chitondi. Minnatlar tanasi hayratga soldi. Otasiz, onasiz yursa yetimlar. Ko'k sochgan saroylar oshib to'lmadi. Bir qora ko'z quvnab qo'lim topmadi. Dunyo ishlariga ayting ne bo'ldi? Ko'chalarda sargardon yursa yetimlar. Shunaqa bo'ladi. Yaxshilik chit yog'ing shiqillatmasa, og'zi burning qon bo'ladi. Surbatda. Siz bu berayotgan narsalaringizga rozimisiz? Hey, sen-chi, Allohdan qo'rqqaningda shu paytgacha pulni to'lagan bo'larding vaqtida. Ziyofat to'riga kimlar kelmadi? Dil pora yarimda ko'ngil to'lmadi. Faryoddan ko'z yoshlar daryoga to'ldi. Vaqt zavqin tuymayin yursa yetimlar. Boylikka hirs qo'ygan nafslar so'nmadi. Insonlar qalbida g'ubor qolmadi. Savoblar eshigi ochilmay qoldi. Hijron girdobida yursa yetimlar. Miskinu yetimga borini yollar. Dunyoda bor ekan shunday insonlar. O'ksimang hech qachon siz ey yetimlar. Yaxshiyam, vaqti topib kelibsiz aka. Bo'lmasa kech bo'lishi mumkin edi. Lekin kasallik ancha o'tib ketgan. Yaxshilab muolaja qilish kerak. Mana shu dorilarni olib kelasiz. Hammasi yaxshi bo'ladi, siqilmang. Rahmat.
Mayli, yaxshi boring. Oğlum, axir o ayol beva ekan. Yana 8 yaşar oğlu bor ekan. Bizga to'g'ri kelmaydi bolam u. Nima qildi oyi? Men ham uylanganman. Meni ham xotinim bo'lgan. Sen bor yo'g'i 2 oy yashagansan oğlum. Turmushga chiqmagan yoshgina qiz olishing mumkin axir. To'g'rimi dadasi? Onang to'g'ri aytibdi o'g'lim. Bu fikringdan qayt. Oyi. Dada. Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam musulmonlarning uylari ichida eng yaxshisi yetimga yaxshilik qilinadigan uydir deganlar. Musulmonlar uyining eng yomoni esa yetimga yomonlik qilinadigan uydir deganlar. So'ngra ikki barmoqlariga ishora qilib, men va yetimning kafili jannatda mana bundaymiz deganlar. Dada. Oya. Shoyat shu ishimiz uchun ana shunday baxtga erishsak deb Allohdan umid qilaman. Nahotki uyimiz eng yaxshi uylardan bo'lishini xohlamaysizlar. Rahmat senga oğlum. Sizga rahmat. Senday farzandni bergan Allohga hamdlar bo'lsin. Rahmat dedi. Baxtli bo'l oğlum. Oye. Siz ham rozimisiz? Agar rozi bo'lmasangiz, men baxtli bo'la olmayman. Xo'sh onasi. Agar u bilan baxtli bo'lishga ko'zing yetsa, roziman. Rahmat oyi. Ajasu, tinchlik do'stim, yaxshimisan? Nima gaping bor? Bilasanmi, Ali? O'sha kundagi voqeadan keyin men ancha o'ylab ko'rdim. Avvalo uzr. O'sha kuni kayfim bor edi. Xullas, men aniq bir fikrga kelib olishim kerak. Oyim aytdilar, sen ancha diniy ilm olibsan. Shuning uchun sen menga yordam berasan. Men senga hammasini boshidan gapirib bermoqchiman. Mayli, gapirchi. Bilasanmi, Ali? Men Amerikada bitta oila bilan tanishib qoldim.
u oilani o'g'li Jek bilan ancha yaqin bo'lib qoldik. Ana o'shandan keyin fikrlarim alg'ov dalg'ov bo'lib ketdi. Xullas, o'sha oila xudo borligiga, o'lgandan keyin qayta tirilishga, jannat va do'zax borligiga ishonishmasdi. Avvaliga ularga xudo borligini uqtirmoqchi bo'ldim. Lekin ular isbot dalil so'rashdi. Men ilmim bo'lmagandan keyin isbot dalil keltira olmadim. Keyin bora-bora o'zim ham ularning gapiga ishona boshladim. Bilasanmi? Ayrim savollar meni qiynaydi. Gohida ular haq deb o'ylab qolaman. Lekin ichimda nimadir yo'q, bunaqa bo'lishi mumkin emas, deydi. Xullas, senga o'sha kuni shunaqa savollar berganim sababi shu. Xo'sh, javoblar tushunarli bo'ldimi? Yo hali ham tushunmadingmi? Men tavba qildim. Hammasi uchun tavba qildim. Jasur. O'zing aytganingdek, ularga ishonmagan ichingdagi o'sha nimadir seni iymoning bo'ladi. O'shani asra do'stim, o'shani. Uni yo'qotsang, hamma narsani yo'qotasan. Usiz bu hayotni ham, yashashni ham umuman keragi yo'q. Tavba qilganingdan xursandman. Endi men bilan yur. Sizga katta rahmat. Hamma-hammasi uchun rahmat. Hasandek o'g'ilni tarbiya qilganingiz uchun sizga rahmat. Fatima, Ali, Hasan. Bu ismlar birga aytilsa yarashadi. Va birga bo'lsa yana ham chiroyli bo'ladi. Siz shunga nima deysiz? Oh.
Hasan. Rahmat sizga Ali aka. Abu Umama roziyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam: Kim Alloh azza va jalla uchun bir yetimning boshini silasa, qo'li nechta sochning ustidan o'tsa, shuncha hasanot yoziladi. Kim o'z huzuridagi yetim qizga yoki bolaga yaxshilik qilsa, men o'sha odam bilan jannatda mana bunday bo'laman deb ikki barmoqlarini yaqinlashtirdilar.